ona. Hiç bir insan ona sözü gelse bir karar koymazdan ilacı yok. Aytmoqchiman ki befarq bo'lmaydi. Nigora turmushga chiqdi. Hayotga o'xshamadi. Uyga keldi. Ona o'sha kundan boshlab bezovta. Nima qilsam, qizimning yuzida quvonch paydo bo'ladi. Bu hayot. Nigora o'zi yaxshi ko'rib, tanishib, sevishib turmush qurdi. Masofa uzoq edi. Unchalik so'rab surishtirmadim. Kuyov ichar ekan. Nigora har narsa qilib ko'rdi yashash uchun. Lekin uning ichishi hech to'xtamasdi. Ularda kuniga janjal. Nima qilishini bilmadi. Albatta, uyga ravona bo'ldi. To'g'ri qildimi, yo'qmi, buni o'zi ham bilmasdi. Lekin onasi, qizim, agar yashasang, yasha. O'shani ichkilikdan qaytarsang, nur ustiga nur bo'ladi. Lekin seni kuching yetarmikan? Yetish ham mumkin. Har narsalar deb aytdi ona. Qizining baxti saodati uchun. Lekin Nigora nimagadir yuragi bezillagandi. Shu oxirgi kuni yegan bir tarsakisi quloq chakkasidan o'tib ketgandi. Ozgina qulog'i shang'illab turdi. Eshitmadi ham. Yo'q, bu narsa o'tib ketdi. Lekin bu narsa yana takrorlansa nima bo'ladi deb Nigora o'ylana-o'ylana uyiga keldi. Sevib turmushga chiqqan Nigora qanday yashashini, nima qilishini bilmasdi. Mana shunday paytda onasi ko'ngliga aro kirdi. Uydagilar, akasi, dadasi ham qizni yaxshi kutib olishdi. Nima qilsin? Haydab yuborishmaydi-ku, hayot uniki. Yashasa ana, yashamasa mana. Nigora asta-asta o'ziga kela boshladi. Yaxshiyam o'qigani, medsestra bo'lgani ishiga chiqadi. Bu yog'i xudo poshsha. Boshini egib kelsa, ketaman albatta, yashayman. Hayot meniki. Lekin hammani ham baxtli bo'lishga haqqi bor-ku. Bahor ko'nglim, baxt bog'ining bog'bonisiz, onajon, har tabassum yaprog'ining posbonisiz, onajon, kaftimga ilk qalam tutgan, dilga iqbol naqshin bitgan, qalb to'riga joylab sizni. Omon bo'ling, onajonim.